سلام علیکم وطن دوستان من بیم چرنایف کنن حسن ندن کلی ایکن بولی ایکن همیت لرمز کتوال یادم آشکن ندن حسن یه بار مافشی بگن همیت لرمز کلی دوالدی حتی همیت لر اپلوز در یاد بگن دوالده شد آدم من همیت لرمز کتوالدی من اکم رو سمید در اپلوز در یاد ای یار چرنایف که پوست من کلیشن بگن کلیم های سیده تو بگن در اپلوز کلیشن بگن Anam kömə oldu 5000 dollar pulunu yoqatıb verdi. 5000 dollar pulunu yoqatıb verdi. Hop bəni aka, ayting adamlara qatta qaldı ekan deyir. Ukam, topursa aytaman. Yuraqamız məni mizozlanır. Mayla aka mayla. Aka topsa da bilətini götürürəm. 70 kilo yüklərini alıb gəlirəm. 70 kilo. Bagajlarımız. Bagajlarımız da katta. Bemalar alıb gəlirəsə 6 pul alınmaydı. Ana mizozlarımız da aslanına qayda ekan hamdlarım. Anabu, Rusya, Astana, Karaganda, Balqa jurnalisti bo'lsa, Ispaniya avtobuslarimiz O'zbekistondan ketmoqchi bo'lsalarni ekrandagi ishonchli nomerlarga telefon qilib ma'lumot olib, javobroq qilib kelishlari mumkin. Omonlar bo'lmadimi? Ortiqcha pulni olishmadimi? Yuklaringa u bu narsaga pul qo'shimcha olishmadimi? Odamlarga tavsiya qilsangiz bo'lar ekanmi? Primoy shetdan kutib olyapti do'stlar ekan. Qayerga ketib olgan ekan? Yo'q, ishonchli ekan. Firmamiz yaxshimi ekan? Tavsiya bo'ladi ekan odamlarga. Kimga shunaqa komfort ishonchli avtobuslar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol ekrandagi ishonchli nomerlar telefon qilib kelishlaringiz mumkin. Avtobus Ispaniya avtobuslar ko'rsatiladi. Ketmoqchi bo'lganlar yoki kelmoqchi bo'lganlar bemalol telefon qilib joy bilan qilib kelishlaringiz mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.